Bugün gün hududlarda tinchlik va osoyishtalikni ta'minlash, jinoyatlarning oldini olishda huquq-tartibot organlari xodimlaridan yanada izchilroq ishlash faoliyatida yangidan yangi usul va tajribalarni qo'llashni talab etmoqda. Xavfsiz hudud profilaktik tadbirlari doirasida o'tkazilgan yo'riqnomada qo'shma qaror asosida tuzilgan ishchi guruh a'zolariga yo'l xaritalari tushuntirilib, bajarilishi lozim bo'lgan vazifalar yuzasidan aniq ko'rsatmalar berildi. Viloyat prokuraturasi, viloyat ichki ishlar boshqarmasi, Milliy gvardiya hamda favqulodda vaziyatlar boshqarmasi o'rtasida imzolangan qo'shma qaror asosida Farg'ona shahrida jinoyatchilik va huquqbuzarlikni oldini olishga qaratilgan tizimli chora-tadbirlar ishlab chiqilib, mazkur chora-tadbirlar bevosita amaliyotga tatbiq qilinyapti. Jumladan yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan haydovchilik madaniyatini targ'ib etish va yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida reydlar o'tkazilib, aniqlangan qoidabuzarliklarga nisbatan ma'muriy tartibda bayonnomalar rasmiylashtirilmoqda. Tungi vaqtda yoshlar ko'p to'planadigan maskanlarda monitoring va kuzatuvlar o'tkazilib, voyaga yetmaganlar o'rtasida nazoratsizlikni oldini olish choralar ko'rilmoqda. Aholining huquqiy savodxonligini oshirish, bandligini ta'minlashga alohida e'tibor qaratilyapti. Barcha ta'lim maskanlariga mas'ullar biriktirilib, har bir o'quvchining davomati nazoratga olingan. Profilaktika faoliyatida qonuniylik, insonparvarlik, tizimlilik, oilani qo'llab-quvvatlash, o'zaro hamkorlik qilish, voyaga yetmaganlar tarbiyasiga yakka tartibda yondashish kabi muhim tamoyillar asosida muayyan ishlar amalga oshirilmoqda. Mahallalarda jamoat tartibini saqlash, yo'l harakati va xavfsizligini ta'minlash borasida mas'ul xodimlar tomonidan tunu-kun navbatchilik tashkil etilgan. Ko'p qavatli uylar, korxona va tashkilot, muassasalar, savdo va xizmat ko'rsatuvchi obyektlar o'rganib chiqilyapti. Aholi bilan o'tkazilayotgan ochiq muloqotlarda qilinayotgan ishlar, hamkorlikda bajarilishi zarur bo'lgan vazifalar bilan bir qatorda huquqbuzarlik va jinoyatchilik ahvoli tahlil etilib, ko'plab muammolarga yechim topilmoqda. Yana bir muhim jihat, aholining kuz-qish mavsumi umiga tayyorgarlik holati ham o'rganib chiqilib, nazorat tadbirlarida aniqlangan kamchiliklar bartaraf etilyapti. Milliy gvardiya xodimlari tomonidan fuqarolar o'rtasida targ'ibot tadbirlari tashkil etilib, xonadon va mahallalarga qo'riqlash va kuzatuv moslamalari o'rnatildi. Aholining xavfsizligini ta'minlash borasida Milliy gvardiya qo'riqlash xizmati ichki ishlar tomonidan xonadonlarga, mahallalarga kuzatuv kameralarini qo'yyapti. Bu ham bo'lsa barcha aholini xavfsizligini ta'minlash borasida. Mana farzandlarimiz o'yingohlarda bemalol yurishadi. Chunki xalqni o'ylab, bizni o'ylab mana shunaqangi ishlar amalga oshirilyapti. Bunaqangi tadbirlardan, bunaqangi olib borilayotgan har bir sa'y-harakatlardan barchamiz xursandmiz. Я жительница города Ферганы, 29-й mahalli Mash'al. Men Farg'ona shahar Mash'al mahallasida ko'p yillardan beri istiqomat qilaman. Barcha mahalla aholisi ahil inoq yashaymiz. So'nggi paytda shaharda juda ko'p binolar qurildi. Qulay sharoitlar yaratildi. Jamoat tartibini saqlash bo'yicha ulkan ishlar amalga oshirildi. Biz qariyalar tinch uxlaymiz, xotirjam yashayapmiz. Bu tinchlik va osoyishtalik tufayli. Biz ham bu ishlarga o'z hissamizni qo'shayapmiz. Turmush o'rtog'im 77 yoshda. Nafaqada shunday bo'lishiga qaramay, yoshlar bilan ishlaydi. Ularga turli duradgorlik, naqqoshlik bo'yicha kasb o'rgatadi. Hozirgi yoshlar juda faol, bilimga chanqoq. Ular tarbiyasiga biz qariyalar ham mas'ulmiz. Joylarda sodir etilgan jinoyatlar muhokamasi o'tkazildi. Muloqotlarda yoshlar tarbiyasiga alohida e'tibor qaratilib, jinoyatlar misolida endilikda qilinishi lozim bo'lgan ishlar belgilab olindi. Muqaddam jinoyat sodir etib, probatsiya ro'yxatida turgan, ozodlikni cheklash jazosi tayinlangan shaxslarning xonadonlariga borilib, cheklovga qayta tarzda amal qilinayotgani ham o'rganildi. Ish bilan band qilish orqali ularni ijtimoiy faol hayotga jalb etish choralari ko'rilmoqda. Tahlillarga murojaat qiladigan bo'lsak, tadbir boshidan bevosita mahallalarda amalga oshirilgan profilaktika tadbirlari natijasida umumiy jinoyatchilik 288 ga kamaygan. 120 dan ortiq huquqbuzarlik va jinoyatlarda oldi olindi. 215 dan ortiq energetikaga oid qonunbuzilishi holatlari aniqlanib, ular bartaraf qilindi. 180 nafar huquqbuzarlik va jinoyatlar sodir etishga moyil shaxslar ijtimoiy foydali mehnatga jalb qilindi. Shu bilan birga mahallalarda jamoatchilik tuzilmalari bilan hamkorlikda aholining huquqiy ongi, siyosiy huquqiy madaniyatini, fuqarolik mas'uliyatini oshirishga qaratilgan 300 dan ortiq targ'ibot tadbirlari va uchrashuvlar o'tkazildi.
Raqamlarga murojaat qiladigan bo'lsak, hududlarda ma'muriy huquqbuzarlik sodir etgan 346 nafar shaxsga nisbatan bayonnomalar rasmiylashtirildi. Shuningdek, reydlarda aniqlangan 1465 ta qoidabuzarlikka nisbatan bayonnomalar rasmiylashtirildi. 11 nafar probatsiya bo'limi hisobida turgan shaxslarni yashash xonadonlari tekshirilganda yo'qligi aniqlandi. 4 nafar jinoyat sodir etib qidiruvda bo'lgan shaxslar ushlandi. 5 ta holatda giyohvand moddalar bilan bog'liq jinoyat fosh etildi. Farg'ona shahrida tashkil etilayotgan mazkur tadbirlar davomida mahalla bay, xonadon bay o'rganish ishlarini tizimli tartibda olib borilishi hududda jinoyat va huquqbuzarliklarni kamayishiga olib kelyapti. Ya'ni qizil mahallalarimiz sariq mahallalarga, sariq mahallalarimiz esa yashil mahallalarga aylantirilmoqda. Barcha qilinayotgan ishlardan maqsad jinoyat va huquqbuzarliklarning oldini olish barobarida aholining osoyishta hayotini ta'minlash.